Toshkentning eng yirik ulgurji va chakana bozori Food Cityga xush kelibsiz. Shundoqqina kirishingiz bilan sizlarni ko'chatlar va uy ro'zg'or anjomlari kutib oladi. Yangi, sifatli mahsulotlarni arzon narxlarda izlayapsizmi? Keling, nima uchun aynan Food City siz uchun eng yaxshi tanlov ekanini ko'ramiz. Joy qidirib yurish shart emas. Food Cityda siz uchun doim joy bor. Birinchi sektorda pomidor, bodring, bulg'or qalampir, baqlajon va shunga o'xshash sabzavotlarni ulgurji narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Birinchi va ikkinchi krossdoklarda esa kartoshka, piyoz, sabzilarni ulgurji narxda xarid qilsangiz bo'ladi. Uchinchi krossdok esa sitrus mevalari bilan to'ldirilgan. Ularni yaxshi holatda saqlash uchun usti yopiq krossdokda joylashtirilgan. To'rtinchi va beshinchi krossdokda dukkakli boshqa turdagi oziq-ovqat mahsulotlarini topishingiz mumkin. Bu yer esa dehqon bozor. Bu yerda bemalol savatlarni olib, xuddi supermarketda yurgandek chakana xaridlarni amalga oshirishingiz mumkin. Food Cityda barcha qulayliklar mavjud. Keling va xaridlarni amalga oshiring.